eritmalar ikkinchi test yigirma gradusdagi eruvchanligi qirq ikki gramm bo'lgan tuzning besh yuz oltmish sakkiz gramm to'yingan eritmasi qirq gradusgacha isitilganda yana qancha tuz erib to'yingan eritma hosil qiladi hop eruvchanlik s bilan belgilanadi qirq gradusda ellik yettiga teng ekan yigirma gradusda eruvchanligi qirq ikki bo'lgan ekan bu bizga berilgan 568 yuz to'yingan eritma bor 568 yuz to'yingan eritma Xo'p, 42 ikki tuz 100 gramm suvda eriydi degani bu erivchanlik umumiy eritma 142 bo'ladi shunda ichida tuz 42 ikki bo'ladi to'g'ri keladi ya'ni 142 yuz to'yingan eritmaga 42 ikki tuz to'g'ri keladi bizga berilgan 568 yuz to'yingan eritma demak bunga qancha tuz to'g'ri kelishini ichida qancha tuzi borligini hisoblashimiz mumkin bu proporsiya orqali bu yerdan demak bir yuz oltmish sakkiz gramm chiqadi bir yuz oltmish sakkiz gramm tuz bor besh yuz oltmish sakkizdan ayiradigan bo'lsak bir yuz oltmish sakkizni to'rt yuz gram demak suv qoladi to'rt yuz gramm suvga bir yuz oltmish sakkiz gramm tuz to'g'ri keladigan eritma ekan mana bu besh yuz oltmish sakkiz gramm eritma endi qirq gradusgacha qizdirilganda yana qancha tuz erishi mumkin endi to'rt yuz gramm suv qancha tuzni eritadi bizga aytyaptiki qirq gradusda yuz gramm suv ellik yetti gram, gram tuzni eritadi ya'ni bundan to'rt marta ko'p bo'lishi kerak to'rt yuz gramm bo'lganda demak ikki yuz ikki yuz yigirma demak sakkiz bo'lishi kerak ikki yuz yigirma gram, sakkiz grammni eritish kerak bizda bir yuz oltmish sakkiz gramm tuz bor o'zi ikki yuz yigirma sakkiz bo'lishi uchun yana qancha qo'shish kerakligini hisoblash kerak demak yana qancha gram puz erib ketadi mana shuni hisoblaymiz bu yerda demak oltmish gram chiqadi javob d variant